Barchaga xayrli oqshom. Siz Zo'r TV telekanalida Tillov shousining 2-chi mavsumini tomosha qilyapsiz. Dasturimizning avvalgi mavsumi ham sizga birdek qiziqarli bo'lganidan xabarimiz bor va shu o'rinda aytishimiz kerak, bunisi undan-da qiziqarli. Boisi labirintga o'xshash qurilgan xonalarda siz bemalol shartni maroq bilan tomosha qilishingiz mumkin. Doimgidek bizda qahramonlar bor. Ular bizning hamkorimiz falon tomonidan qo'yilgan 999 provali bo'lgan tilla buyumlarni yoxud quymalarni yutib olishlari mumkin. Bugungi mehmonimiz esa xalqimiz ardog'idagi bir paytlar o'sha Spo kelin nomi bilan mashhur bo'lgan Nilufar Hamidova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Spo kelin qayerda qoldi? Joyda. Joydami? Qalbimi tub-tubida spoli bor, baribir ham. Tubdan chiqarish kerak. Endi ora-orada kerakli joyda vaziyatlardan chiqqan holatda chiqaramiz. Lekin mana qanaqa holatda chiqarish spolini juda ham qiyin. Nima, qo'rqyapsizmi? Butun emotsiyalar ketib qoladi baribir. Agar bunday qilsam qo'rqasizmi? Yo'q. Yo'q, yaxshi. Demak, Nilufar opa sizga 40 daqiqa vaqt ajratiladi. 40 daqiqa ichida 9 ta kalitni mana bu savatchaga yig'ib va maxsus keyslar joylangan. Keyslarda esa tilla buyumlar. Aynan ayollar bo'lib taqinchoqlar qo'yganmiz. Shu ayollar yomonda o'lsin, o'lsin tilla, shu tillani deb hamma narsaga, ko'p narsaga xo'p devoramiz. So'g'mi? Yo, bu har ehtimolga qarshi. Yo, ehtimollar nazariyasi bizda o'tmaydi. Hozir yechasiz, qo'ying. Qo'ying. Kalitni ushash. Yo, od, kalit juda ham kichkina. Bu bilan usha olmaysiz. Qo'ying. Tayyor bo'lsangiz. Lekin bitta narsaga qoyil qolaman, deb hayron qolaman. Demaysiz, qanaqa hayvonlardan umuman qo'rqmaysiz? Bular sirini ayting, o'sha sirga. Bular bilan bir qancha vaqt til topishish uchun o'rgatamiz. Ichkarida esa sizni kutishyapti. Qornilari och ularni. Marhamat. Qizil shapkachaga o'xshab kirib keting. 1 2 Vaqt ketdi. Demak azizlar, bizda vaqt belgilandi. Ishtirokchimiz esa yurak yutib ichkariga, qo'rqinchli xonalarga kirishni boshladi. Xo'sh, ular kalitlarni yig'a oladimi? Birgalikda tomosha qilamiz. Qani ketdik. Atmosfera qanaqa? Atmosfera hozircha chidasa bo'ladi. Eshikni ochiq qoldirsam maylimi? Yo'q, yopasiz. Har ehtimolga qarshi kerak. Bir gap bo'lsa-chi? Yopiladi. Yoping eshikni. Sizga omad. Vaqt ketyapti. Xo'p, mana chap tomondagi echkimi? Echki bormi o'sha yerda? Shu echkimi? Voy. Shuni oldida nimadir bo'lishi kerak, to'g'rimi? Oyog'ida bo'lishi kerak. Oyog'ida bo'lishi kerak. Oyog'ida. Ey xudo. Voy, iltimos. Mamamni yeb turgan. Qarab tur, hozir. Qanaqa tur duxi bir nimalar. Voy. Nima bo'ldi? Mamayam baqiradi hozir. Echkini oyog'idan kalitni oling. Ha, kalit so'zini oling aniqroq. Kalit so'zini? So'zi. Qanaqadir qog'oz turibdi shekilli Mahmaddanmi? Kalit so'zi? Kalit so'zi. Kalit qayerga yashiringanligi haqida ma'lumot berilgan echkini oyog'idagi qog'ozchada. Ancha qolib ketaman shekilli bu yerda. Ma'ruf. Man. Isonoma ish qilib chiqib olish yo'da. Echkini oyog'i. Xudoyim, qanaqa qilib oyog'ini ushayman? Mamma bu qarab turibdi-ku menga. Ha, bo'ldi. Mana bitta boylangan, manimcha. Uf. Kalitni kompasdan toping. Topdim. Kompas qayerda bor? Kompas. Kompasga o'xshash yoki kompas belgisi bor joy bor, qarang. Shu yerda o'zida? Shu xonaning o'zida. Agar kalitni topsangiz, keyin eshik ochiladi. Bu soat-ku. Soat. Devorlarga e'tibor bering. Ha, devorga e'tibor beraman. Bu yig'ilib, hamma narsalar qimirlab turibdi. Kompas. Bu tomonda emas nazarimda. Menimcha ham. Bu nima? Mana bu kalit shu kalit emasmi? Yo'q, uni ochmaganingiz ma'qul. Xo'p. Mana mana shu joyda-de. Yo'q, orqa tomonni qarang. Ha, orqa tomon. Suratlarni. Suratlarga e'tibor berib ko'ring. Xo'p. Ha. Kompas. U ham echkini oldida. Mana, karabilni kompasini oldida. Xo'p.
başladı, doğru mu? Kapını alayım. Yapma mı? Rasım olurayım mı? Olayım. Uf, uf. Ure, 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 ure. Topdiz mi? Osup koyurayım mı? Eçkini oz osup koyadı, koçun yerden. Hop. Vakt geti yaptı. Keyingi konaki otasız. Черепашки. Так. Қапастан узоро. Юрамас. Нималар бор олдингизда? Тошбақалар. Тошбақаларни бирига калит сўзи ёки белги ёпиштирилган. Йўғи. Коттасими, кичкинасими? Қайси бирига? А? Уни мен билмадим. Уф. Уф. Yetdim-a perchatka taqiyib. Men bitta nomim. Agar bitta xonada 5 minutdan ortiq tursangiz, sizni xavf kutayotganligini aytib qo'yish kerak. Xo'p, menga hajami edik. Nima bo'ldi? Kattasidami, kichkinasidami, hajami shunda yordam bering, bular hammasini hammasini qidiring. Bu sizning ishingiz. Кечир, кечир, ташбақа. Ой, ой. Уф, көрөм атманды. Бұл қатқа бекіткенсіз, ә? Ташбақа үйтіп орғандыр. Уф. Ақыр екен де көттілері. Қолыңыздағыны қойып қойып қыдырың, екі қолды. Қочын! Қатқа, қатқа! Жоқ. Ташбақаға айттым. Тезірақ. Ой, бұл қымырлап кетіп атты. Бұл ташбақа жанлы. Маруф, ілтімас. Аның ауазының. Ма, іш қылам әпма. Қанады қамма өзің ішіні қылы әпті, қатта шер қам. Топтизми? Йўқ. Хотя бы эти були какаям қилиб қўйишди. Уф, оғир де, Маруф. Иккита қолингизда кўтаринг. Ой, були мунча оғир. Йўқ. Сиз ўрнингизда бўлганимда кўриётган тошбоқаларимни ағдариб қўярдим. Ha, yo'g'e. Mumkinmi? Jon olimiydimi? Ha, faqat tezroq. Uf. Bo'pti. Uf. Unda yo'g'da. Yo'q, o'qidiramayapman. Mana shu burchak qoldi. Uf. Bu nimasi, a? Bularni keyin joyiga kim qanaqa joylashtiradi? O'zlari joylashib oladi, ular tushunadi. 30 minut yil, ay 40 minut yil juda ham kam. Yo'q-ku! Men sizga birinchi yordamni berishim mumkin. Katta ham emas, kichkina ham emas bo'lgan toshbaqa, demak, o'rtancha toshbaqalarni tagidan qadiring. Xudo shukr. Xo'p. Katta ham kichkina ham bo'lmagan toshbaqaga bekir yashiringan. Katta ham kichkina ham bo'lmagan toshbaqani tayiga yashiringan. Hopdi yo'q tegida. Bor. Hammasini qarab chiqdim. Maruf? Bor. Yo'q-ku. Bitta anu qotib ketdi. Uf!
Yok bir adam. Yok. Hamma toshbaqani qarab chiqqaningiz yo'q hali. Uf. Mamam. Mana bekim opti. Uy. Yammas. Mamam ekan. Voy. Qaradim. Topdim. Topdim. Nima deyilgan? Bilmayman, qo'chilib tashabsizlar. Nima yo'q naqa nafas olyapsiz? Tilla bo'lsin, tilla. O'qing. Qushning tagidan kalit. Qushning tagidan kalit. Bilgini olayım da bu yüzden. İlk tagi de kalı. Şunu tagi de kalı. Kuşu tagi de ne zaman o da bu yedim ha? Kuşu tagi de kırışım kereyim o. Kogazge oralgen kalı var. Kuşunu tagi de. Hop. Yakın borsan bu miydi kubu ne oldu ki? Kuşunu çetrakka uçursayız buladı. Yogaç yok ki nimadır yordamı da. Ko'rdim. Shuni vaqtliroq ko'rmasmidim. Qafasni ochishingiz kerak. Qushni uchirishingiz kerak bir tomonga va Nima qilishim kerak? Qushni uchiring. Boshqa tomonga hayding. Qafasni ochib, o'sha narsani tez olib chiqib qochib chiqib ketishingiz kerak. Hamda tashbaqalar turibdi-ku. Qushni birinchi hayding. Bularni bosib o'ta olmayman tashbaqalarni hozir. Xo'p. Kelgan kalitni yoki o'sha belgini olasiz, qochib chiqib ketasiz qafasdan tezroq. Hop, qoch, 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 qoch. Nimaqada qochmaydi? Ha. Qish kerak. Nima qilish kerak? Yog'ochni tiqib qayding. Qoch. Yog'och yordamida qayding. Xohlasangiz eshikni biroz ochib, yog'ochni tiqing. Ayo. Qoch. Uy. Qoch, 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 qoch. Oy, assalom mana. Qoch. Gap tushunar ekan, ha? Ha. Yo'q, yo'q emas. Bu yerga qoch. Bir yerga qoch, bir yerga qoch. Uzoqlashtiring o'zingizdan. Qoch, qoch, yuvosh, yuvosh, qoch, qoch, qoch. Ey, qochmayapti. Bo'ldi, qafasni ochib tez kalitni olib qo'y. Qoch, qoch. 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 Qafasni oching. Ha? Qafasni oching, yon boshga suriladi. Voy bir. Salohi. Vay, mamatda toshbaqa turibdi. Nima bor senga bu yerda? Tak. Oy! Qafasni yopishing sizdan chiqmasin. Hoy, yo'q, yo'q. Uf. Nima bor? Hozir. Tak. Toshbaqalar turibdimi joyida? Uf. Voy. Kalit. Topdim kalit xullas. Qog'oz ham bor. Qog'oz ham bor. O'qing. Hamma yo'q qimirlab yotibdi sizlar bu yerda. Ey xudo. Nimaga bunaqa yaqinlashib qoldi? Nimaga bunaqa kuchlab tashagansizlar? Xonadan tezroq chiqamiz. Xo'p, men hatto o'qib olayman, yirtdim mana. Qog'oz yirtilib ketmasin. Voy. Ko'k rang. Ko'k rang. Keyingi xonaga o'tamiz, tezroq. Ko'k rang. Orqada chaqir. Kalit oldingiz? Ha, oldim. Keyingi xonaga o'ting. Ko'k rang bormi? Ko'k rang. Faqat projektorni ko'rdim, bor bilan birga. Demak, projektorlar rangi qanaqa? Ko'k. Ko'k tomonga e'tibor berishingiz kerak. Kalit so'zi bor. Ko'k rang, projektor. Aha, qog'oz bor-a? Ha, mana. O'qing. Qizilni ortidan kalitni oling. Qizil? Qizil. Qizil belgini topishingiz kerak. Qizil, ya'ni bitta tomoni projektori qizil. Yo'q, qafasdan qarang.
Var mı? Kızıl renk. Borunu uzun kozum ki kızıl bop korumadı. Kafasını başka tamallardan karab görüş gereği nazarında. Kafası kızıl renk. Çeleği mi ki ne? Çeleğini içi de mi ki ne? Kızıl renk var. Çeleğini içi de. Yok, kızıl kayırda var. Kızıl projekt, rozovi, kızılanmaz, püştüren. Yok, kafası da kayırda kızıl var. Var, taptım. Uşanı ortada kalıp yaşlandı. Fakat boruge ihtiyatı bulasız, boru cüdeyem hafli. Maruf, eğer şu yoldan insan aman çıksam, onu izi uç kurgundan kursatım. Hop. Ben sizden soradım, kana kalkıp vahşi hayvanla bile gepleşeceğiz. Hiç bu mekanı şunu oraya geçeceğiz geri gidi. Demek, ben onamı uç kurgundan kurmasızlığım anı kaken. Kip yakın, ki, ma, ki. Hop, çalgıttık. Tabii hadi. Kızıl kalit kanı. İçi de mi? Kızılın ortada. Boruge ihtiyat bulun. Yanı da buluş gerek. Yapıştırılgen. Vay, şunu yam kurmayayım anıma. Vay, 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 vay. Taptız mı? Taptım. Belki, ay. Ay yavaş, nanay. Maşta dur, maşta dur, maşta dur. Koji. Taptım. Neçinci kalıdı? Taptım. Uç. Şu yamayı tamamen kapsız. Siz beni onamı uç korganından görsetmek şeyiniz. Keyingi hana götürmeniz. O'zingizni ko'rsataman. O'zingizga qalamim chizilgan qizdan keyingi xona kalitini chizilgan qizdan keyingi xona kalitini topishingiz mumkin bo'lsa. Ha, chizilgan qiz keyingi xona kalitini nima? Chizilgan qizdan keyingi xona kalitini topishingiz mumkin. Chizilgan qizdan keyin keyingi xonani kalitini topishingiz mumkin. Chizilgan qizdan keyingi xonani kalitini topishingiz mumkin. Qizga e'tibor bering. Mana mana qasiga ketaman-da unda, to'g'rimi? Yo'q. Ha. Qizga e'tibor bering, nimadir yashiringan bo'lishi mumkin. Topdim. Tak. Tak, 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 tak. Qora to'pni ichidan keyingi kalitni oling. Qora to'p, qora to'p, qora to'p, qora to'p. Qora kaptok topishingiz kerak. Qora to'p, qora to'p. U kaptoklar ichida. Sizlar ataylab qafasga yaqin qilasizlar. Qora to'pni bilaman. Hop, qora to'p. Siz yanglishyapsiz. Qora to'p, qora to'p. Qora kaptok. Qayerda kaptoklar ko'p? Qora to'p. Ha, yo'q, mana bittami ekan. Qidirib ko'ring. A? Qidiring. Shu tami ekan, bu yerda hammasi rang-barang. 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 Tak. Yo, menimcha bu yerda bekorchi vaqt ketkizaman shekilli. Menimcha u tomonda bekorchi vaqt ketkizyapsiz. Da? Bo'pti, sizga ishondim. Mana. Topdim. Nimaga bunaqa kim skochlagan? O'zi ham baqvat skochlabdi. Skoch ishlar anaqa qilish joyida ishlaydi, mas skochlash ishida. Nima? Tezroq vaqt ketkizyapsiz. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ana ovozlar. Kalit topdim. Nechta bo'ldi kalitingiz? Ha, bilmayman, xullas 4 ta. 4 ta keyingi xonaga o'tdi. Xudo. Ne var? Share. Bu yerde. Adamda. May. İçinde. Kalit söz yapıştırılgan. May. İçiş uçun, mülcelenge idiş. Kadımda.
qadimda mana mana shu deb bilishim bo'yicha orqangizdan sher Ma'ruf nima qilish kerak buni boshqatdan qaytaring xayolim ketib qoldi hamma narsaga qadimda may ich uchun mo'ljallangan qadimda so'zini bejizga ishlatmayapman qadimda ha bu emas bu zamonaviy bochka hop qadimda nimada may ichishgan idishda qanaqa idishda qadimda may grafinda kufshinli idishda-de qidiring nimaga chekka joylarim ham qimirlab yotibdi anu ovoz chiqib hop qadimda may ichida nima bor ekan askada On dokuz minut vakti baskı. Oy boyda kol baktı esle durmayın. Divanlarına karıştırdım. Başım. Toptum. Şunu içinden mi? Koruyun. Bunu içinden içinden. Koşup böyle koşup bir gidi çıkmaz. Bak. Çıktı. Tezrak okuyun. Zinadan ko'tarilib qafasdan Nima? Zinadan ko'tarilib qafasdan kalitni oling. Zinadan ko'tarilib qafasdan kalitni oling. Ko'tariling. Qaysi mana shu zinadan? Shu zinadan. Ko'tarilib kalitni birinchi topib olishim kerak-ku, to'g'rimi? Kalit tepada bo'ladi. Qaysi tepada? Zinadan ko'tarildi, yaptimi? Demak, kalit tepada. Ko'tarib olib qidirmayman-ku, birinchi topib olay, tepadami? Tepada. Ko'tariling zinadan. Ko'tarilayman. Aha. Menga qarab turibdi-da, anu qanaqa qilib chalg'isa og'zini ochdi ham. Ko'tariling, vaqt ketyapti. Ixtiyor. Bo'ldi, uspokoysa. Qani yo'q-ku. Yo'q. Tepaga chiqib qo'l bilan paypaslang. Ma'ruf yo'q. Faqat tushib ketmasin. Voy, siz qorni to'qa? Xudo xolasa. Buni yemaydi ham. Yemaydimi mana? Men ozg'inman, mana yema. Yema, men ozg'inman. Topdim. Xudoga shukr topdim. Bekitib ko'rmaydigan qilib qo'yibsizlar. Kim qilgan bo'lsa ham, o'ti vahshiy inson ekan. Kaliti kim yopishtirgan bo'lsa, o'ta dahshat vahshiy inson. Ehtiyot, ehtiyot, eng xavfli. O'ting vaqt ketdi. Ey xudo, skori chaqirdi. Agar nimadir sizga tashlansa, shu yerdan qochishingiz kerak. Mam nima yaltiro? Mam nima? Nima bu? Nima qilish kerak edi? Ha mana xat. Devorga yozilgan so'z bor. Kalitga yetaklovchi so'zni qushning tagidan toping. Bu faqat shu qush. Tak. Ey xudo. Qush juda ham xavfli. Tagidan toping. Bu yerda mantiqiy ham o'ylab ko'rish kerak. Mantiqiy. Mantiqiy qush tagidan toping, qush tagidan toping. Ustida yo'q. Tagi. İltimos, Ma'ruf, iltimos. Qushni tagida nima bor? Qushni tagidan toping, hop. Qushni tagida nima bor?
narsa yo'q. Qushni tagida nima bor? Tegida hech narsa yo'q. Qush nimada uchib turibdi? Nimada turibdi? Qush anaqada yog'ochda? Yog'ochda nimadir yashiringan bo'lishi mumkin unda. Kechir, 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 kechir. Kechir, kechir, kechir. Bo'ldi, topdim. Nima, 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 nima? Qafasni ochib, sherdan kalitni nima? Sherdan kalitni ol. Qafasni ochib. Qaysi qafasni ochaman endi? Mana shu qafasimi. Shu qafasni ochib, kalitni olib chiqib ketishingiz kerak. Shartmi ochish endi buni? Ochasiz. Kaliti qani, hop. Kaliti qani? Kalit yerda bo'lmaydi. Kalit yerda bo'lmaydi. Kalit pastda bo'lmaydi. Topish qiyin bo'lib qolishi mumkin. To'g'ri, lekin kalit pastda bo'lmaydi. Kalit va top. Tim. Nima dedinglar? Qafasi ochib, men kalitni olishim kerakmi? Albatta. O'sha o'rtadagi nima? Boshqa kalit yo'q u yerda. Ma'ruf hazillashyapsizmi? Siz undan oldin ko'rdingizmi qayerda joylashganini? Ko'rdim. Siz ko'rmagansiz. Ko'rdim, qafasni oching. Vaqt ketyapti. Yo'q, to'xting. Vaqt ketyapti. Tushundim. Qafasni olib, kalitni ochaman. Olamanmi? Qafasni olmaysiz, qafasni ochib kalitni olasiz. To'xt, qarang, ichida anu o'tiribdi, anu. Yeydigan. U sizga yetib keladigan darajadami yoki yo'q, boylab qo'yilgan. U o'shani shunda boshi tepasida turibdi. Oching. Boshqa yo'lingiz yo'q. Qatki buriladi, qatki mana. Rostdan ochaymi, Ma'ruf? Rostdan. Menga bir gap bo'lsa chekin. Ma'ruf, san'at bitta ijodkordan qutiladi. Kechamda hali men muxlislarimga juda ham ko'p kerakman. Oching unda. Ma'ruf, rostdanmi? Rostdan. Ma'ruf, iltimos. Men qarang, qarang, meni ko'ryapsiz-a? Xohlasangiz shartni shu yerda tashlab chiqib keting, lekin anchagina og'irlikdagi vaznga ega bo'lgan tilla bizda qoladi. Xo'p, meni ko'ryapsiz-a? Meni ko'ryapman sizni. Qarang, qafasi ichida. O'ng qo'lingizda qafasi ichiga qo'lingizni tiqib ko'rsatib ham gapiryapsiz. Men sizni yaxshi ko'rib turibman. Ha, sherni ko'ryapsizmi? Pastga o'tirib. Ko'ryapman, kiring. Nima deyapsiz? Ichiga kiringmi? Kirasiz. Yo'q, tepasiga chiqib olaman. Yo'q, ichiga kirishingiz kerak. Ichiga kiring. Yo'q, to'ydirish. Ko'zini ochdi. Ma'ruf. Hozir 1 daqiqa vaqtingiz qoldi bu xona uchun. Qushlar ochiladi. Qafaslardan chiqib ketishadi. Nega menga qarab turibdi? Ma'ruf, rostdan kiringmi? Sizni taniyapti. Kiring. Tishlamasa-chi? Tishlamaydi. Unisi emas. Hamla qilayotgan sher boshqa. O'chirib tursa bo'ladimi? Yo'qmi? Og'zini yopib turing, o'chiradi hozir. Jonim mana. Iltimos, iltimos, men achiqman, shirin emasman. Iltimos. Bular qarama, ko'zingni yo'mish. Uy! Uy! 30 soniya vaqt qoldi. Hozir, hozir. Bu xona uchun ajratilgan vaqtingiz 30 soniya qoldi. Qochin. Vaqtingiz tugayapti.
Ha, ikkinchi sher haqida gapiruvdinglar umuman jistoki deb. Men ismimdan chiqib qoldi, qatidan o'tish kerak edi buni. Chapidanmi, o'ngidanmi deb. Xayolimda. Chapidan, devorga yaqin. Devorga yaqin, bu o'ng bo'lsa bu chap, chap mana. Nima qilishim kerak edi endi? Bo'ldi, ha. Короче, men jinni bo'ldim, jinni. Jinni xonaga to'g'ri yo'l olaman. Ehtiyot bo'ling, sherga yaqin yurmang. Nima qilishim kerak bu yerda? Nima yozilgan? To'ru 50 qog'oz. To'ru 50. Nima u to'ru 50 degani? Nima? Ehtiyot bo'ling. Cher. Hop, nima qilishim kerak? O'tib ketaymi prosta? To'ru 50. Nima bo'lishi mumkin? Hop. Ana shu yerdan kalitni olishingiz kerak. Kamera o'rnatilganini ko'rdim. O'zimni ko'rdim. Men hali sog'man. Allohga shukr. Yomonga o'lim yo'q deyishadi-yu. Nima qilish kerak, Maru? To'ru 50. Miyani ishlatish kerak. Aqlni ishlatish kerak. To'ru 50 nima bo'lishi mumkin? To'ru 50 nima bo'lishi mumkin? To'ru 50 vaqt qolgan bo'lishi mumkin. To'ru 50, to'ru 50, to'ru 50. To'ru 50. To'ru 50. Sherdan uzoqroq yuringlar. To'ru 50 nima? E'tiboring Ma'ruf, iltimos, yaxshi. Devorlarga nimalar qo'yilgan? Devorlarga soat. Soat to'ru 50 bo'lish kerak. Bo'ldi, bildim. Mana soat. Mana to'ru 50. To'g'ri. Shu soatning ichida 100%. Yes. Tezroq chiqib ketamiz, bu sher xavfli. Bo'ldi. 32 daqiqa vaqt ortda qoldi. Vaqt. Qo'ydim. O'sha xonaga qo'yib qo'ydim soat. Shoshmang. Bu xonada ham nimadir bor. Strelka bu yerga, strelka bu yerga. Strelka, strelka. Hop. Strelkalarni ko'rdim. Tak, chimadonni ko'rdim. Lekin yo'nalishlar bo'ylab yurishingiz kerak. Nimani o'ylab yurishim kerak? Yo'nalish bo'ylab yurishingiz kerak. Yo'nalish bo'yicha? Hop, strelka tugayapti. Tepada. Mana, mana, mana. Mana. Mana, mana. Mana. Demak, o'sha yerda kalit. Ochishim kerakmi? Yo'nimdir qilishim kerak. Strelka borgan joy qayerda? Mana, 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 topdim. Topdim. Nechta bo'ldi kalitingiz? Uf. 1 2 3 4 5 6 7 8. 8. Ha. 9-chi kalit shu xonada. Shu xonadami? Oh. Baribir nimalardir tayyorlab qo'ygansizlar sizlar bu yerda ham. Avval kalit qayerga yashiringanligini topish kerak. U uchun xat. Bu xonada ko'proq nima bor? U uchun xat. Xat topishim kerak mana. Ilon deysizlar-da, hozir ushbu xonada ham asosiy kalit bo'lishi mumkin. Hop. Yana yozuvlar bormikan? Tak. Anaqani ichidami? Sandiqlarning ichidami? Sandiqchalarning ichida-da. 9. Mana mamaning ichida. Ma'ruf, eshitasizmi meni? Vaqtingiz tugayapti. Xohlasangiz xohlasangiz 8 ta kalit bilan cheklaning. Yo'q, xo'p, mana bu 9 ichida-da, to'g'rimi? Yo'q. Ochingmi? Xohlasangiz ochib ko'ring. Yo'q, mana 9 9 4 boshqa anaqalar ham bor ekan. Xo'p. Kalitni ochib ko'raman men bittan. To'xtang. Ha. 9-inchi kalitni topasizmi yoki yo'q? Uf. Yordam bermayapsiz u. Topasizmi yoki yo'q? Topaman, bo'pti, yuragim tamom bo'ldi o'sha. Yo'q, topasizmi yoki yo'q? Bir qarorga kelib oling. Topi. Toping.
Agar vaqtingiz tugab qolsa, hech qaysi kalitlar bilan ocha olmaysiz. Yo'q, unda topmadim. Unda ochaman. 3ta jamadondan birini tanladingiz, to'g'rimi? Ha? Qaysi birini ochmoqchisiz? Bilmayman, xayolimga kelgani shu bo'ldi mana. Birdanlik. Nechta qulfi bor? 2ta, yo'q, 3tami? Nechta qulfi bor? Jamadonda nechta qulf bor? 2ta qulf, bittasi dushda, bittasi dushda. Sizning qo'lingizdagida ham 3ta bo'lish kerak. 3ta bo'lish kerak qo'limda? 3tami qulf? Shularni ichidanmi? Hammasini taqib ko'raman deyman hozir. Ochib ko'ring. Ha? Hozir. Uf, ey xudo. Ey, avlanmay qolgin, ha? Yo'q, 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 iltimos. Vay! Yo'q! Yo'q! Ey! Balki noto'g'ri tiqayotgandirman. Balki. Yes. No. Tezroq. Yes. Ochdim. Yana bitta qulf bor. Qatida. Nimaga bitta qulf? Bu qayerga ochiladi? Uf. Voy, bu qanaqa ochiladi, Ma'rif? A, bo'ldi, bildim, bildim. Voy, buni qaysi aqlli qulflagan? Uf. Ey xudo. Vay. Nima bu? Nima bu? Uf. 3 daqiqa vaqtingiz qoldi. Nima? Xo'p, men qanaqa qilib ochaman men buni? A, 9-9-8-9. Zamok, 8. Ochib bo'ldingizmi qulflarni? Qulflarni ochdim. Ha, 18. Yes. Yes. Tezroq chiqing, vaqt tugayapti. Topdim, topdim. Topdim. Yes. Lekin ichim polnisi xol bo'ldi. Vau. Wow. Demak, 37 daqiqada shart bajarildi. Yomon bo'lmadi nazarimda, quruq qaytmayapsiz. Ko'rsating. Fanon savdo belgisidan. Ajoyib taqinchoq. Biz sizni tabriklaymiz. Nazarimda ijodingizda, o'sha seriallaringizda bu zirak ham asqotadi. Xudo xolasa. Lekin o'zi nima bo'ldi? Juda ham qo'rqinchli. Boya chele o'zingiz bilan kirib ketding deganingiz bejiz emas ekan. Vabshe butun ter, muzdek ter chiqib yotdi. Haligacha mana qo'llarim qaltirayapti. Ayniqsa uni sherning ovozi, ha endi qiladiganda keyin siz bu yoqdan. Lekin mana haligacha ko'rdingiz taraq turqlar. Ayniqsa haqiqatdan sizlar aytgandek anu vahshiy sher yaqinlashmaylar deganingizda yana ham qo'rqinchli bo'ldi. Soatda orqaga qaytib borib, o'borib qo'yaman desam, dahshat qafasga yaqin ovozini baqirib, "Voy, xullas buni boshqatgan bilan." Ko'rsatuv haqida nima berar ekan tilladan tashqari? Adrenalin. Bilmayman, mazza qildimmi yo'qmi, uni keyin kechga borib sizga aytvoraman. Hali esanamoy qutilib chiqib ketdi bu yoqdan, lekin butun bir qo'rquv, hayajonli birdaniga chiqib ketar ekan.
Azizlar, bu Tilla Ovi shousi edi va eslatib o'tamiz, dasturimizning asosiy hamkori Fanon savdo belgisi. Siz ham mana shunday turli vazlarga ega bo'lgan tilla buyumlarni yoxud tilla quymalarni yutib olishingiz mumkin. Xayrlashuv so'zingiz, marhamat. Hayvonlarni yaxshi ko'ringlar, mehribon bo'linglar, lekin ma'ruf, sizga qoyil qoldim. Xullas, shokdaman haligacha. Sog' bo'linglar, umringiz uzoq bo'lsin. O'lmadim, asosiysi. Rahmat, omon bo'ling.